Rohim. Mana bizni mashinamiz, xudo xohlasa, top toza mana. Hozir ko'rsatib qo'yay. Chiroyli holatda. Endi tag'in yuvinayotganimiz yo'q. Ishqiboziga beramiz, xudo xohlasa. Chiroyli holatda turibdi. O'zimiz ham mindik. Mana motorlari, konditsioner. 1.5 gibrid ishlayapti, mana shunaqa motor, ekonomichniy, top toza. Xudo xohlasa. Motor holatlari. Gidravlika rul. Endi mana orqalari top toza. Zapaskasi ham yo'q edi. Men o'zim zapaskalar qo'yib minaman deb zapaska ballonlar qo'yib qo'ydim. Zapas qilib qo'ydim. Top toza nimalari, chirigan netgan joylari yo'q. 2016 bo'lgandan keyin top toza, xudo xohlasa minuvchi odamga beraveramiz. Mehr berib minaman desa, top toza holatda. Ichkari salon holatlari ham mana top toza, chiroyli. Qimmat chexollar taqib qo'yganmiz. Poliklar, bular ham top toza. Urinmasin deb bu qimmat nimalardan to'shab qo'yganmiz. Qishki zimniy holatiga. Nima deydi, Evercool polik deydimi? Poliklar tashlab qo'yganmiz. Chexol bar, magnitofonlari mana holati, salon holati chiroyli holatda. Tashqi ichki erinmasdan olamiz. Bu yana nima? Ha, mana o'tirar rolga. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'ryapsizlarmi mana? Kilometrini bori, haloli. Shunday. Lux konditsioner, pechka, mechka hamma yoq ishlaydi. Chiroyli holatda. Elektropaketlar. Chiroyli holat. Mehr berib qo'ydik xolos, mindik. Pul zarurligi uchun sotamiz deb turibmiz. Kimki olsa yaxshi kuniga xizmat qilsin, shu ham bizga xizmat qildi. Sog' bo'linglar, ko'ngli ko'targan qanday qilaveradi, telefon qilaveradi. Telefonimiz 90lik 846 40 23. Xudo xohlasa.